qo'pollik yo'q nasafning hujumi davom etadi to'pni saqlab qolishdi mazgavoydan pas xavfli vaziyatdor shoyin husayin hisobni ochmoqda ajoyib hujum nasaf o'z uyida mana shunday tarzda gol urmoqda uzatma xuddi shunday norchayevdan o'tib ketdiyu hujum davom etadi ayni damda saidov bir gol ajoyib nasaf qani ha chindan bu ikkisi judlikda ancha yaxshi o'ynashayotgandi chiroyli o'tib ketdi bozorov darvozabon chiqdi bozorovdan <imitation> ajoyib gol uchunu nasaf va gol do'stlar to'rttu nol nasaf hisobni yanada yiriklashtirdi 5-chi Toru... gol bo'ladimi bo'ladi beshu nol nasafni chiroyli yirik g'alaba bilan tabriklaymiz final hushtagi ham o'sha kutilganidek challenge